eritmalar o'ttiz beshinchi test bir yuz yigirma besh gramm natriy xlorid eritmasiga yigirma foizli yetmish besh gramm shu tuz eritmasidan qo'shilganda qirq foizli eritma hosil bo'ldi dastlabki eritma konsentratsiyasini toping demak bir yuz yigirma besh gramm eritmaga yetmish besh gramm eritma qo'shilgan bir yuz yigirma besh plus yetmish besh ikki yuz gramm bo'lgan eritma va shu ikki yuz gramm eritma qirq foizli eritmaga aylangan agar bu yuz foiz bo'ladigan bo'lsa qirq foizini hisoblaymiz qirq foizi demak sakson gramm bo'ladi sakson gramm hosil bo'lgan yeritmani ichida sakson gramm tuz bo'lgan endi dastlabki eritmani ichida qancha tuz bo'lgan noma'lum lekin yetmish besh foizli yeritmani ichida qancha tuz bo'lganini topa olamiz yetmish besh gramm bu yuz foiz yigirma foizini hisoblashimiz mumkin demak buni yigirma foizi o'n besh gramm chiqadi o'n besh gramm chiqadi demak saksondan ayradigan bo'lsam o'n beshni dastlabki mana bu bir yuz yigirma besh grammni ichida oltmish uh, besh gramm bo'ladi tuz dastlabki eritmani foiz konsentratsiyasini hisoblang deyapti oltmish besh nechi foiz bir yuz yigirma besh yuz foiz deb proporsiya qilish kerak bu yerdan demak ellik ikki foiz chiqadi d variant